Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Zafar Mebel. Bugun, xudo xohlasa, xon qizga yetib kelganmiz. Navbatdagi Izabella modelimizni o'z egasiga olib kelib topshirdik. Uylarni razmerlariga juda ham zo'r tushdi, потолок lariga mos kombinatsiya. Коричневый bilan oq kombinatsiya qilib потолок qilishgan ekan, o'shanga mos mebel tanlashdi. Juda ham go'zal tushdi. Taglari kapot mexanizm, 100 dollarlik ikki tarafli ortoped matraslari bilan bitta katta tumbasi, chesterlari bo'ladi qo'shimcha. Shkafimiz 260 ga 220. Trimoyimiz 130 ga 2 metrli trimo, aylanadigan. 100% hamma yog'i давучий bo'lgan bunimizda. Roliklarigacha. Kimga shunaqangi sifatli mebellar kerak bo'lsa, Zafar Mebelga murojaat qilaverasizlar.